Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Allohga o'zining buyukligiga yarasha hamd sanolarimiz, maqtovlarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga, o'z otining ahli baytiga va ashoblariga behisob salovat, durudlar va salomlar bo'lsin. Ajoyib bir shukuhli fayzli damlarda turibmiz. Sababi oylarning sayyidi, sultoni, poklovchisi, barakotlisi va eng fazilatlisi Ramazon tashrif buyurdi. Ushbu oy shunisi bilan musulmonlarga ardoqliki, unda insoniyat hayotining ilohiy dasturi bo'lmuş Qur'oni Karim nozil bo'ldi. Ushbu oyda bir kecha borki, ana shu Qadr kechasining fazilati ming oyga tatiydi. Ramazon oyi rahmat, mag'firat, do'zaxdan panohlanish, Qur'oni Karimni xatm qilish oyidir. Bu oyda tutiladigan roza jismlarimizning zakotidir, sabrimizning imtihonidir. Mukofotini faqat Allohning o'zi berishga va'da qilgan ibodatimizdir. Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam insonlar agar Ramazon oyidagi ajr mukofotlar, savoblar, ne'matlar va rahmatlarni bilishsa edi, Ramazonning yil bo'yi davom etishini istagan bo'lishar edi deganlar. Har yili Ramazon oyining fazilatidan ko'plab yurtlarda shu jumladan jannat makon O'zbekistonimizda ham musulmonlar saxovat va marhamatlarini har qachongidan jo'sh urdiradilar. Yetim yesir beva bechoralar, faqir miskinlar holdan xabar oladilar. Ularga yordam va saxovat ko'rsatishda har qachongidan himmatli bo'ladilar. Bozor va do'konlardagi narx-navoni belgilashda insof va muruvvat bilan ish tutadilar. Infoq, ehson, sadaqa va xayriyalar kabi savobli ishlarni boshqa oylardagidan ham ko'proq qilishadi. Ramazonda boshqa oylarga qaraganda taqvoni kuchaytirish, atrofimizdagi odamlarga muomalani yaxshilash, oralarimizdagi gina kuduratlarini unutish, faqat tanalarimizni emas, tillarimizni, dillarimizni va o'y xayollarimizni ham roza tutirishimiz kerak bo'ladi. Barcha musulmonlarimizni muborak oy bilan qutlash asnosida bir narsani eslatib qo'yishni istardim. Ramazonda ixtiyoriy och qolishning hikmati Allohga bandalikni, itoatni izhor etish, och nochorlarning holini anglash, havoyi nafsni sindirish, shaytonga qahr ko'rsatishdir. Ammo iftorlik, saharlik dasturxonlarimizning ko'rinishi buning aksini ko'rsatyapti. Ularda tortilayotgan bir necha xil mazali taomlar, turli pishiriqlar, anvoy mevalar va boshqa ne'matlar ro'zaning asl mohiyatidan uzoqlashtirganday tuyulyapti. Kunduzlari taom yeyishdan tiyilib yurishning hissasini iftorlik va saharlikda bir necha barobar qilib qoplab olish roza hikmatiga, nafs tarbiyasiga mos kelmayotir. Ramazon shunday oyki, uni chinakam taqvo, xolis ibodatlar bilan Allohga qullikda o'tkazish orqaligina uning sharafini saqlagan, musulmonlik burchimizni oqlagan bo'lamiz. Barcha musulmonlarimizga ushbu oyni Alloh buyurganday chiroyli o'tkazish, Allohga har qachongidan ko'ra ko'proq ixlos va bandalikni izhor etish nasib etsin. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin aziz dindoshlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.